Dasturimizni turizm mavzusi bilan davom ettiramiz. Andijon viloyatining Jalaquduq tumanida turizm qishlog'i barpo etilmoqda. Bunda asosan hududning ekoturizm, agroturizm imkoniyatlaridan foydalanilmoqda. Yashil dunyo nomini olgan ushbu manzilda bugungi kunda 120 turdagi manzarali daraxtlarning ko'chatlari, noyob gullar, butalar ham parvarish qilinmoqda. 7 gektarlik maydon to'liq intensivlashtirilgan energiya tejamkor texnologiyalar joriy qilindi. Quyosh panellari orqali yoritiladigan ko'cha chiroqlari, nahol parvarishida tomchilatib sug'orish texnologiyasi, bu ham bo'lsa, oqor suvda harakatga keladigan charxpalakda to'plangan suv maxsus shlanglar yordamida ko'chatlarga yetkazib beriladi. Koreya texnologiyasini amaliyotga qo'llab ko'rgan tadbirkor issiqxonani ariq suv yordamida isitadi va ko'chat yetishtiradi. Bu yerda yosh ko'chatlar tayyorlanib, tashqariga olib chiqib ekiladi. Vodiyda, Andijonda juda zovurlar ko'p. Koreyada ko'rdik shuni tajribani, juda o'zim qoyil qoldim. Doimiy 16 gradusda turadi. Tashqarida qishda 20 gradus sovuq bo'lsa, bu 16 gradusli bu suv bilan hisob-kitob qilish kerak u. Buni tafti urib turadi. Bu degani mana shu teplitsamiz 80 metr bo'lsa, 80 metrga 1,5 metrlik pechka turibdi bu yerda degani. 16 gradus issiqda. Mana anomal sovuq bo'ldi 2 yil burun. Shu sovuqda ham shu yerdagi ko'chatlarimiz juda o'zini yaxshi his qildi. Mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanish asosiysi turizm qishlog'ini tashkil etish. Hozirda ushbu manzilda o'zbek taomnomasi xorijliklar bilan birgalikda tayyorlab, tanovul qilish tajribasi amaliyotga qo'llanildi. Qishloqda yangi mahallalar, zamonaviy dala hovlilar qurilmoqda. 3 yil avval ham Andijon viloyatiga tashrif buyuruvchi xorijiy sayyohlar soni 45 ming nafar bo'lsa, mana o'tgan 2023 yilda ushbu ko'rsatkich 155 ming nafardan oshdi, ya'ni Andijon viloyati ayni vaqtda xorijiy sayyohlar uchun asosiy qaynoq nuqtalardan biriga aylandi. Chunki viloyatimizda tabiatda joylashuv o'rni sayyohlar uchun juda ham jozibador hisoblanadi. Buni bevosita joylashtirish vositalari soni oshganida ham ko'rishimiz mumkin. Mana 2023 yilni o'zida Andijon viloyatida bevosita 20 ta oilaviy mehmon uyi tashkil etildi. Ushbu ko'rsatkichni shuni o'zi ham misol viloyatimizda turizm sohasini rivojlanayotganidan darak beradi. Mana o'tgan yili ikkita zamonaviy mehmonxona ishga tushdi Andijon shahrining o'zida. Qolaversa Xonobod shahrida faoliyat olib borayotgan dam olish maskanlari soni ham 2 baravarga oshgandi. Loyihaga start berilganidan keyin Anhorning 200 ta dala hovlilari qurish boshlandi. O'ziga xos ko'rinish, yengil konstruksiyali uylarda yaqin kunlarda kunlik 50 dan ortiq oila va 200 dan ortiq fuqarolar miriqib dam olishlari uchun imkoniyat yaratiladi. Qadimiy ushbu nixollar bo'y ko'rsatib, hudud musaffoligi uchun, soya salqinligi uchun xizmat qilsa, mana bu manzilda barpo etilayotgan 20 dan ortiq dala hovlilar aholini ko'ngilli hordiq chiqarishiga, qolaversa yangi ish o'rinlarini tashkil etilishiga omil bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, energiya tejamkor texnologiyalardan foydalanish, qolaversa tadbirkorga berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar bugun mana shunday manzillarni tashkil etishga omil bo'lyapti.